ibarat qalamiz, demak birinchi qismni boshlaymiz. Boshlashdan oldin bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Buni olishimiz shart emas. Ikki teng bo'ladi, 3 ga teng emas. Eng kichik qiymati. Ikkinchi, quyidagi ko'rinishni kasb etadi. 4-chi misol. Endi A. 5-chi misol. Y kvadrat. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Navbatdagi 35-chi video darsimiz boshlaymiz. Mavzuyimiz restoran tenglamalari haqida bo'ladi. Buni ham ikkita qismdan iborat qilamiz. Demak, birinchi qismni boshlaymiz. Boshlashdan oldin bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Restoran tenglamalari yechish haqida videomiz bor. Restoran tenglamalari yechish deb YouTube'da izlasangiz, 5ta tenglamani 5 xil usulda yechish usuli bilan ko'rsatib berganmiz. Uni ko'rib, o'rganib, takrorlab olishingiz mumkin. Demak, bugungi birinchi misolimiz boshlaymiz. Demak, bunu 6-chi darajaga ko'taradigan bo'lsa, juda katta ko'rinishga ega bo'ladi. Shuning uchun sal boshqacharoq yondashamiz. Aniqlanish sohasiga e'tibor beringlar. Demak, mana buni aniqlanish sohasidan topamiz. Buni olishimiz shart emas. Mana buni aniqlanish sohasi ikkalasini ham qanoatlantiryapti. X minus 8 katta yoki teng 0. Mayli, kelinglar uni ham olaylik. Mana bunday qilib x katta yoki teng 8 dan x katta yoki teng minus 4/10 dan ikkalasidan x katta yoki teng 8 ikkalasi kesishmasidan iborat bo'ladi. Endi 8 ni qo'yadigan bo'lsak, 8 mana bu yerga qo'yilishi mumkin bo'lgan eng kichik son. 8 ni qo'yadigan bo'lsak, birinchi yildizimiz 4 ga teng bo'ladi e'tibor bering. Ikkinchi yildizimiz yildiz 85 ga teng bo'ladi, 3 ga teng emas. Eng kichik qiymati yoki chap tomonni funksiya sifatida qaraydigan bo'lsak, eng kichik qiymati yildiz 85 ga teng bo'layapti. Demak, bu tomon 2 ga teng bo'layapti. Shuning uchun tenglama haqiqiy yildizi yo'q deyishimiz mumkin. Ikkinchi hamda 3-chi misollarimiz o'xshash ekan. Shuning uchun 3-chi misol nechamiz? Bunu iki tomonni kubga oshiramiz. Qaysi formula asosida? Mana bu yerga yozib qo'yamiz formulani. A plus buni kubi. A kub plus b kub plus 3ab. A plus b. Qisqa ko'paytirish formulasini o'zginasi. Mana shunday ko'rinishga keltirilgan, lekin o'shandan foydalanamiz. Demak, bu tomonni kubga oshiramiz. Kubga oshirsak, demak, birinchi sonning kubi, ikkinchi sonning kubi. Plus 3 ko'paytirilgan mana birinchi ikkinchi sonni ko'paytmasi. Kaos ichida ikkalasini yig'indisi bo'lyapti, e'tibor beringlar. Ikkalasini yig'indisi mana bunga teng. Teng ikkinchi sonning kubi. Ikkinchi sonning kubi mana bu tomonda. Demak, 12 x minus 1. Endi kubni o'zini shu yerda qoldirib, qolganini u tomonga o'tkazib yuborsak, quyidagi ko'rinishni kasb etadi. Qolganini u tomonga o'tkazadigan bo'lsak, 9x minus 9 bo'ladi. Endi 3 ga bo'lib yuboramiz. Va uchni qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz. Yoki 9 ni qavsdan tashqariga chiqarib 3 ga bo'lsak ham bo'ladi. Ikki tomonni kubga oshirib yuboramiz. Kubga oshirsak, demak 27 x minus 1 ning kubi bo'ladi. Endi bu tomonga o'tkazib, x minus 1 ni qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak, ikkinchi qavsda demak kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Demak, birinchi qavs nurga tenglaydigan bo'lsak, x birinchi yildiz 1 ga teng. Mana buni nurga tenglaydigan bo'lsak, bitta yildizga ega bo'lib qoladi. X 3 ga yechim hosil bo'ladi. Demak, ikkalasini ham qo'yib tekshirib ko'rishimiz kerak, chunki 3-chi yildizli tenglamada ham chet yildiz hosil bo'lishi mumkin. Shuning uchun ikkalasini tekshirib ko'radigan bo'lsak, berilgan yildizlar qanoatlantiradi tenglamani. Shuning uchun demak, bu yerda yildizlari yig'indisi so'ralayotgan ekan, yildizlar yig'indisi 4 ga teng bo'ladi. 4-chi misol. Belgilab olamiz buni, e'tibor beringlar. Biri ikkinchisiga teskari bo'lyapti. O'shaning uchun belgilab olsak, mana masalan y deydigan bo'lsak, u holda mana bu y bo'ladi. Mana 1 / y bo'ladi. Teng 12 dan
Yetti. Şimdi mahraj verip mahraj taşı borsak oladı. Bu halde bizde. Demek 12 y kvadrat minus 7 y minus 12 teng 0 tengleme hasıl oladı. Tenglemenin geçimleri minus 4'ten 3 böyle 3'ten 4 oladı. Şimdi A minus 4'ten 3 oladı gen olsa borç toplamı oladı. Çünkü menfi songe teng emez. B 3'ten 4 oladı gen olsa bu halde tamamını kvadratçı aşırı gen olsak köpetir varımız. Demek tenglemede x teng 7 degen geçim hasıl buladı. Bizden tenglemenin geçim değilgen geçim 7'ye teng buladı. Beşinci misal. Bu yan kuddu. Dördüncü misal okşap geçiladı fakat öyle de kesir yok. Bunu yan bilgiler alalımız. X kvadrat plus 11'ni y deyilgen bu ise o halde bizde y kvadrat plus y minus 42 teng 0 hasıl buladı. Bundan demek minus 7 bilen 6 bölerken oraya koyuvaramız. Ha, hakiki geçimi yok. B kvadratçı aşıramız. Demek ki de hakiki dizi var. Belirgen tenglemenin plus minus 5 degen bizden bu yerde ilizden köpeytme soruları yaptı degen netice hasıl bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Aziz yoshlar, YouTube tarmog'ida tashkil qilingan Matematika Repetitor kanali sizga 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan mavzular, DTM tomonidan e'lon qilingan testlar yechimining oson va qulay usullari bo'yicha videolar tayyorladi. Bilimingizni mustahkamlash imkoniyatidan foydalaning va matematika o'qituvchisi Murodjon Xo'janiyozovdan saboq oling.